Kator mana. Qora ganlarga sariqlardan ham mana hozir. Sariqda ham udorlar, uzunligini qarang qo'zini. Hammasini qarang buni. Raketa dumba. Bo'ldi, to'g'ri. Egizaychi. Simjullari keldi-da, farqochi rangini qarang. To'nini. Qulaqlari ham butma-butun hammasini. Kulağı bütün. Kulağı bir kora. Anasını. Bir kora. Bitti adamı koy. Bir. Egizaycı. Bir cahaya geçsem hani egizaycı sonra gelirler. Kaç taneler? İçide var bir. 100 da çıkardı kaç tane. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Do'stov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugungi videomizda sizlarga Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Toshloq tumani, ya'ni o'sha doimgidek arzonchi Ibrohimjon akaning xonadonlariga keldik. Hozir bu yerda 200 ta qo'chqor qo'zi hamda 50 ta sog'liq qo'zlarimiz yetib kelgan ekan. Endi bu qo'zlarimiz qayerda qo'zlari, narxlari necha pul, dastavkalari qanaqa bo'ladi, yeb ichishlari yaxshimi? To'liq ma'lumotni video davomida shu arzonchi akamizni o'zlaridan ma'lumot olib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Kechagi partiyamizni bir 2 kun oldin chiqargandik, nechta chiqaruvdik? 170 ta qo'zi chiqargandik. Ular sotilib ketdi-da, yana 10ligi 200 bosh qo'zlarimiz yetib kelibdi. Bo'lmasam biz video syomkalarimiz boshlaymiz, sariq ishqibozlarga sariqlardan ham bu safar ko'proq olib kelishibdi. Bo'lmasam biz videolarimizni boshladik. Syomkalarni boshlaymiz, bu qo'zlarni qaranglar mana. Sekin bir boshdan chiqib ko'rsatamiz. Dummalar o'zidan katta-katta qo'zlarimiz. Asosiysi narxida bo'ladi bu. Ibrohimjon akamiz arzon qilib kelishtirib bersalar bo'ldi. Mahallani qo'ziga to'ldiribordilar mana. Xolaganlaringni tanlab yoqqanini olaverasizlar. Chunki hammaga yoqadiganlari ham bor deyman. Qaranglarda. Chiroyli-chiroyli kashtanlardan, zo'rlardan kelibdi. Xo'p. Ibrohimjon aka, bu yerda soni nechta aka? 200 ta qo'chqor. 200 bosh qo'zi, to'g'rimi? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. 200 bosh hammasi qo'chqor. Bularimiz qachon keldi Ibrohimjon aka? Bugun ertalab. Bugun ertalab keldi. Necha oylik bu qo'zlarimiz? 3 oy, 4 oy atrofida. Fevralda qo'zisi, mart, oldi fevral. 3 oylik, 3 yarim oylik, 4 oylik qo'zlarimiz atrofida, katta kichigiga qarab. Endi bu qo'zlarimizni kilosiga kelsak, necha kilo atroflarda keladi? To'g'risi tortib ko'rganimiz yo'q Farhodjon, o'zi mana uncha keladi desak bo'lmaydi. Tarozga tortilib ko'rilgan yo'q, ha? Endi Ibrohimjon aka arzonchiligizga borib, voy jonavor. Bu tomonga o'tkazaylik-da. Qarang, kashtan. Hali men ikkita egizaychi ko'rdim-ku, qani, aka egizaychi. Simjullari keldi-da, Farhodjon, rangini qarang. To'nini. Qulaqlari ham butma-butun hammasini. Kulağı bütün. Kulağı bir bütün. Kora. Bir kora. Bitti adamını koy. Bir çöpanını koy. Bir çöpanını koy. Baraka bugün. Şimdi kudak olası. Başı mı der yine güzel içi? Bitti şu iki. Kulağını bitti köreliydi. Hadi. Hadi tümşüğünü karıyla. Hadi canavar. Koç karça. Tuğnuyam tozası da. Ana. Ne kaptı? Egizaychi. Bir joyga ketsam mana egizaychi so'raganlarga. Kashtanlari ichida bor bir, 100 ta chiqadi kashtani. O'zi kashtanga ishqiboz ko'p bo'lyapti Ibrohimjon aka. Necha pulga beramiz Ibrohimjon aka, masalan, bir joyga ketsa aka? 2 million 700 ga berib olaveramiz keyin uni. 2 million 700 ga? Ya sal kelishtiring aka, 2 million 26 ga berib olaveramiz. Biz optim sotyapmiz, ko'ryapsiz. Hammasini olaman deganga arzon. Hammasini olaman deganga yordam. Olaman deganga kelishtirib beraman. Ha, qanchalik ko'p olsa narxi shunchalik tushib ketaveradi. Endi mana shu 200 tasi Ibrohimjon aka bir joyga ketadigan bo'lsa necha puldan qilib beramiz aka? Ha, Ibrohimjon aka 200 tasi bir joyga baraka bo'lsa 12 dan deyoramiz. Kelishtirib beramiz Farhodjon. 12 dan deymiz. 1 million 200 ming so'mdan bir joyga ketsa. Bir joyga ketsa kelishtirib beramiz. Salondan o'tadigan joyi bormi? 200 ta pul. Hammasini bitta olaman deganga 100 dollardan Farhodjon. Hammasi bir joyga ketsa 100 dollardan. 100 dollardan ketdi. Hammasini qulog'i bütün bitta joy. Hammasi qulog'i bütün bir joyga ketadigan bo'lsa 100 dollardan qilib berar ekanlar. 200 tasi. Endi Ibrohimjon aka buni ichida masalan 100 ta. Endi 200 tasini masalan 100 tasini bir bitta odam oladigan bo'lsa qanchadan qilib beramiz? Kelishtirib beramiz. Kattaroq ona olsa ticha picha qo'shib beradi. 100 tani olaman desa. Qallab olsa. Demak, ona olsa o'tib beramiz Farhodjon. Masalan 100 dollardan ham olib beramiz. 100 dollardan.
100 tasını alıyorsan bolsa kichkina rolarni siz 100 dollardan olib berarkanlar, 100 tasini kattarog'ini olsangiz siz 100 dollarga ham qo'shilib olar ekan. Endi tanlashingizga qarab ekan. Iloji boricha qanchalik ko'p olinsa narxi shunchalik arzon bo'lar ekan. 800 mingga qo'zilarimiz ham bor, Farhodjon. 800 mingga qo'zilar ham bor. Ho, 800 mingga qo'zilar. Demak, men ular telefon qilish o'rar ekan-da. Qanaqa qo'zilarimiz deb telefon qilish o'rar. Buni soliqlardan ham so'raganlar ko'p edi. Ibrohimjon aka, soliqlardan olib keldingmi yoki kelganimiz yo'qmi? Bor, soliqlardan ham 50 ta bor. Qo'chqorlar joylasi Farhodjon, uzun qo'chqorlar. Ular endi to'g'risi optimist bo'lyapti. Ozgina qolsa ham tirs-tirs. Ha, o'shuning uchun 1.5 million, 1 million 400 bas. Donabayga ham, optimiga ham, mana Ibrohimjon aka ham tavsiya qilamiz. 200 bosh qo'zilar. Manzil eslatib o'tamiz, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Toshloq tumanida arzonchilardan biri Ibrohimjon aka mo'zlari bo'ladi, 200 bosh. O'sha 2-3 kunning ichida o'sha 200 ta qo'zini so'raganlarga sariqlardan ham mana hozir. Sariqda ham udorlar, uzunligini qarang qo'zini. Hammasini qarang buni. Raketa dumba. Bo'ldi, to'g'ri o'tiring. Bo'ldi, bo'ldi, o'tiringlar. Qo'zlarni qaranglar, jonivorlarni. Rosa boqsa boqqudilar ekan-a. Ibrohimjon aka mana bir tomonga yarimi, bir tomonga yarimi ayrildi-da. O'sha 100 dollardan ketaveradimi? Ketaveradi. Tayoq tashlasa bir xilda ketaveradi. Demak, masalan, kelib turib tanlamasdan shuni o'rtasidan bo'ladigan bo'lsalar ham, 100 soladigan bo'lsalar ham 100 dollardan ketaverar ekan. Ya'ni ichidan tanlamasdan o'rtasidan shuni bo'linsa. Bu polvonlarni qarang, polvonlarni. Endi ichida kattalarigacha qo'shiladi Farhodjon. Naqalari va bozorga chiqsa 16-17 ketadi bular. Demak, o'sh donaga olgan sari narxi qimmatlashaverar ekan-da masalan. Ozmos ko'tariladi, ko'p emas, ozmos ko'tariladi xolos. Kashtanlari, qulog'i butuna buni ham. Qulog'lari butun mana, og'zilariga yetadi. Qo'y qilaman deganlarga. Kashtanlarning tinoqlari. Ay yaramas qo'zilari. Boqsa boqqudek qo'zilari. Mana qarang, ilingni aka. Ilinglari ham maqulvar. Mana qo'zimiz yana bitta kashtanida. O'zi asosiy kashtani kelibdi Ibrohimjon aka bularni. Bularni sog'lig'i ham bir xilmi bular bilan? Yo'q. Mashinaga kashtan. Mashina sog'lig'i. Ularni ham quloqlari butun. Hammasini quloqlari butun. Hozir qo'yilar, Farhodjon. Mana kichkinalari, masalan, Farhodjon, kichikroqlari. Ha. Bitta eng kichkinasidan ham ushlab kelmadi. Mana bu ham kichikroqlaridan, ko'ringda. Bular kichkinasi. Aka, mashina oldiga bitta kattasini qo'shaylik-da, katta kichigini ajratib olgani. Kattasini olib kelinglar. Mana kattaroq aka. Mana farqini ko'ring. Ha, demak, jichcha-picha farq qilar ekan xolos, o'zi. Farqi bo'g'rining kattasi bilan kichigini tanlab olishga o'zimiz qo'shiladi uni. Mana bularni bo'yi ham baland ekan, bunga qaraganda ozgina katta ham ekan. Uzunroq. Qashqa ham aka kattalaridan. Dummalar o'zidan kattalari kelibdimi aka bu safar hammasi. Qashqa. Qidirib olyapmiz odamlarga arzon bo'lsin deb. Cha yo'lida qilib olishga harakat qilyapmiz. Ey, asosiysi qulog'i butun ekan Ibrohimjon aka asosiysi. Tumshug'idan o'tib ketdi ya qulog'lari ham. Ibrohimjon aka, bu qo'zlarimiz hozir bitta bo'lib olyapti. Bitta yayilikda yurgan holatni ham tanlasa qo'zlar holati ko'rinadi. Mana uyiga ham haydasa ancha ko'rinsa kerak. Mana do'stlar, endi qo'zlarimiz sekin ichkariga kirayotgan holatlarni ko'rsatamiz hozir. Bitta-bitta ko'rib olaverasizlar mana. To'la qo'zilar bo'ldi. Bemalol kelasizlar yoki telefon qilsalar, telefonni ham ishlarim bemalol bitadi. Ibrohimjon aka, lekin o'tib berasiz telefon qilishsa. Ibrohimjon aka, telefon qilishda ham o'tib berasiz. Xo'sh.
Otobüs de yapma optimalamızdı kelisten. Bu masan salondan çıkaramız mı? Şimdi bana nabattaki sağlık kozularımızı korsatamız. Bu yerde hepsi 50 baş sağlıklar eken. İbrahim Can eke, bunların muşulabla bir kıl mı? Ayılık ke? Bunlardan hiç ayık atlar aldılar. 40 taça çıktı ağzı bakacağım. 40 taça? Ha. Degen ayılık ulari karagende iki katlar aldı. İki katlar ayılık. Hepsi sağlık. Endi sog'liqlarimizni soni 40 ta hozir bu yerda. Endi ularga qaraganda oylikka katta deyapsiz. Ibrohimjon aka, hammasi bir joyga kelsa nech puldan beramiz ularni? 50 millionga berib olamiz 40 tasini. 50 millionga. 1 million 250 dan. 1 million 250 dan optim ya baho aytdilar. Tanlab olishgachi. Tanlab olishgachi cha picha qo'shiladi. Mana mana sog'liqlar mana hozir ancha dadil yesa. Qonqani qo'zilandi. Ancha dadil qo'yiladi. Hozir endi bularga masalan bir siqim makkadan bersa bemalol ko'taradigan qo'zlarda, to'g'rimi? Ko'taraveradi. Bir siqim makkadan bersa bemalol ko'tarib yemlasa bo'ladi. Ikkol vaksinalari qanaqa qilinganmi? Egasining qo'lida qilingan. Bizlar qilib beringlarsa qilib beraveramiz, Farhodjon. Ha, egasining qo'lida qilingan, lekin qilib beringlar desa vaksinalari qilib berilaveradi. Hamma sog'lom qo'ylar, qulaqlarigacha butun. Hamma. Hammasini qulog'i butun bitta cho'pondan olinibdi. Buni ichida 200 ta qo'chqori hamda 40 dona hozir sog'lig'i syomka qilib chiqarilyapti. Optim hammasini olsalaring narxini yanada arzon qilib beraman, deyaptilar. Donaga olishadigan bo'lsa, donaga tanlashiga qarab, kichkinasini tanlasa 1-200 ming arzonroq bo'ladi, kattasini tanlasa 1-200 ming sal qimmatroq bo'ladi, deyaptilar. Endi Ibrohimjon akamga xudo xolasa o'zi doimgidek sumkalarimizni aytamiz, telefon qilsa haftasiga masalan 200-300 ta qo'ydi, shunda tarqatyaptilar. Bu degani xudo xolasa rozi rizochilik bilan arzonga masalan kelishtirib, rozi rizochilikda olib yetkazib beryaptilar. Manzilni eslatamiz yana do'stlar, Farg'ona viloyati Marg'ilon shahar Toshloq tumanida arzonchi Ibrohimjon akamizning xonadonlarida biz. Bular sog'liqlari, sog'liq so'raganga sog'liqlari, qo'chqor so'raganlar qo'chqorlari hammasidan olib kelibdilar. Eng qizig'iki katta qo'chqor so'rasalaring, zakaz qilsalaring katta qo'chqorlarni ham olib tushib beraveramiz, deyaptilar. Sog'liqmi, qo'chqormi farqi yo'q Farhodjon. Telefon qilsin, ishlarini bitirib beramiz, deyaptilar. Bemalol pastdagi nomerlarga murojaat qilasizlarda olish imkoniyatlariga ega bo'lasizlar. Sog' bo'linglar deymiz do'stlar, keyingi videolarimizda sizlar bilan ko'rishib qolguncha. Keyingi partiyalar qachon tushadi, aka? 2-3 kunda qolgan partiyalarimiz ham tushadi, xudo xolasa. Bordi keldigan, 1-2 kun vaqt ketib qolyapti. Ha, yo'l bor. Mana tog'dan tushgan qo'zlar ishqibozlariga bemalol tog'di qo'zlarini olish imkoniyatiga ega bo'linglar. Sog' bo'linglar do'stlar.